Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Hojirev kanali. Bugun biz sizlar bilan Beeline kompaniyasidan har 30 kunda bepul 6 GB olishni o'rganamiz. Do'stlar, ko'pdan beri Beeline aloqasiga kirganim yo'q edim. Yaqinda Beeline aloqasiga kirganimda unda bonuslar ketayotganini ko'rdim va sizlarga ham ulashgim keldi. Beeline kompaniyasi hozirda 4G bonus boshlagan ekan. Siz Beeline'ning 3 dasturi, ya'ni Beeline Uzbekistan, Beeline TV va Beeline Music dasturini yuklab olib, har birdan kirib ro'yxatdan o'tsangiz, keyin 4G bonus degan joy bor ekan, o'sha yerda bosib, har bir dasturdan 1 GB'dan bonus olishingiz mumkin ekan. Faqat 4G uchun. Beeline'ning yana bir ajoyib taklif, siz bepul degan ilovani yuklab olsangiz va undan ro'yxatda o'tib kartangizni qo'shib birinchi to'lovni amalga oshirsangiz, uncha ko'p to'lov qilish shart emas, atiga 5 so'm farqi yo'q. Siz o'sha dastur orqali to'lov amalga oshirsangiz, sizga 3 GB bonus berar ekan. Bu barcha tarmoqlar uchun. Ya'ni siz 4G bo'ladimi, 3G bo'ladimi, 2G bo'ladimi, barchasi uchun sizga 3 GB beradi. Lekin u dasturlardan albatta 3 GB olsangiz, faqat 4G uchun berilar ekan. Dasturlarni bemalol oxirgi versiyasini Play Marketdan yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalimizga ham joylab qo'yamiz. Video opisaniyasida bemalol yuklab olish manzilini qoldiramiz. Kirib yuklab olishingiz mumkin. Do'stlar, bu narsalar barchasi avtomatik berilmaydi. Siz qo'lda dasturlarga kirasiz va 4G bonus degan joyda topib, kirib 4G bonusni olishni bosasiz. Sizga shundan so'ng bonus beriladi. Mana ko'rib turishingiz mumkin. Bizlar hozir sizlar bilan birga olamiz. Do'stlar, videomizni ko'proq do'stlaringizga ulashing, videoga like bosishni unutmang, chunki ko'p kishi bilgani yaxshi. Hozirda karantinda barcha internetdan foydalanadi, albatta foydasi tegadi bu trafiklarning. Sizlar bilan Hojirev kanal bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.